Agar siz boshlang'ich darajadagi ingliz tilida fikrlaydigan bo'lsangiz, hech qachon yuqori darajada gapira olmaysiz. Advanced darajaning grammatikasini bilganingiz bilan. Siz yodlagan o'sha 20 ta eng muhim advanced darajadagi so'zlar ham sizga bir tiyinlik foyda bermaydi. Agar siz 6 oy o'qib ham haligacha gapirishdan oldin gapiradigan gaplaringizni birinchi miyangizda tarjima qilib, undan keyin gapirishga harakat qilsangiz, IELTS 7+ yoki da 0 C1+ darajani umuman orzu ham qilib o'tirmasangiz bo'ladi. Jiddiy aytaman. Agar siz ingliz tilida B2 levelda allaqachon yaxshi gapirishni bilmasangiz, ya'ni kundalik vaziyatlarda, misol uchun institutda, ishda, dorixonada, uyda, bankda, internetda ma'lumot qidirishda yoki oddiygina kommentariy yozishda va hokazo vaziyatlarda ingliz tilidan bemalol va erkin foydalana olmasangiz, oddiy qilib aytganda sizning darajangiz minimum 6-6.5 IELTS yoki 0 dan minimum B2 bo'lmasa, bu videoni sizga umuman foydasi bo'lmaydi. Yaxshisi kanalga joylangan oxirgi 5-6 ta videolarni ham boshidan oxirigacha hammasini e'tibor bilan ko'rib chiqing. Qanday qilib 3-5 oyda 0 dan minimum 6.5 IELTS darajaga ko'tarilishni o'sha videolarda to'liq o'rganib olasiz. Lekin agar siz kundalik hayotda speakingni qoqib borsangiz va endi advanced darajada gurunglashish qanday ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, ushbu video aynan siz uchun. So, ladies and gentlemen, welcome aboard. Tabiiy ravishda savol tug'ilishi aniq. Nimaga yuqoridagi mavzularsiz akademik darajada gapirib bo'lmaydi degan. Sizningcha general English siz, ya'ni kundalik oddiy vaziyatlarda ingliz tilini ishlata olmasdan turib, akademik darajaga ko'tarilish qanchalik ehtimolli? Siz oddiy kundalik vaziyatlarda gapirishni bilmasangiz, qanday qilib professional, akademik darajada gaplashishingiz mumkin? Shundan kelib chiqib ham birdaniga akademik darajaga sakrashdan ma'no yo'q, chunki bo'yingiz kaltalik qiladi. Balandorga osilmang. Demak, qarang, kundalik hayotda ingliz tilida bemalol suhbatlasha olasiz va har qanday vaziyatda ham ishingizni ingliz tilida bemalol bitira olasiz degani, siz allaqachon ingliz tilida keng fikrlab, bemalol gapirishni boshlagansiz degani. Ya'ni speakingda 6.5 darajasi bor o'quvchi aslida IELTS tomonidan belgilangan haqiqiy 6.5 darajasi bor o'quvchi deb tutilib gapiradigan o'quvchi emas. Bu o'sha darajaga mos ravishda erkin fikrlab, kundalik barcha vaziyatlarda tutilmasdan ravon gaplasha oladigan o'quvchi degani. Shunday ekan, ingliz tilida fikrlash bu juda ham muhim. Har qalay IELTS topshiraman degan o'quvchi gapirishdan oldin gaplarni miyada tarjima qilib keyin gapiradigan bo'lsa, 7+ darajani orzu ham qilmasa ham bo'ladi. Yuqoridagi mavzularda erkin muloqot qilish esa unga ingliz tilida o'sha aynan erkin fikrlash imkonini beradi. Allaqachon shakllantirilgan fikrlashning ustigagina keyin 7+ darajasi quriladi. Ya'ni 6.5 darajada o'quvchi allaqachon juda ham yaxshi fikrlab, ravon gapirish kerak. Darajaning talabi shunday. Shu uchun endi keyingi navbat A1, A2 va B1, B2 darajalari qoldirib ketgan bo'shliqlarni to'ldirish orqali erkin fikrlab gapirishni balandroq, ko'proq akademik darajaga ko'tarish bo'ladi. Ya'ni 6.5 lik o'quvchida juda ham mustahkam poydevor va juda ham mustahkam devor mavjud. Ana endi uyni tomini yopish kerak xolos. Ya'ni fikrlashni yangi darajaga ko'tarish va kengaytirish. Va bunda bizga ChatGPT juda ham katta yordam beradi. Qaytaraman, sizda ingliz tilida fikrlash mavjud. Endi uni shunchaki kuchaytirib yuborish kerak xolos. Agar ChatGPTdan foydalansak, biz o'zimizni fikrimizni bera olmaymiz-ku, bla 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 degan savollarni umuman bermang. Chunki o'zingizni fikringizni berish uchun miyangizda advanced darajadagi struktura bilan fikrlash bo'lish kerak. Biz hali idea generation haqida gapirmayapmiz. Faqat struktura. Speakingni advanced darajaga chiqarish bu o'sha tayyor g'oya ichidagi advanced darajadagi strukturalarni yodlab gapirish degani. Inglizlar ham aynan shunday qilishgan. Bir yoshlikni eslaylik. 5-7 yoshingizda siz o'zbek tilida advanced darajada gapirmagansiz, chunki miyangizda na o'zbek tilining yuqori darajasidagi struktura bo'lgan, mana yuqori darajadagi idea generation bo'lgan. Maktabda o'qib, turli bilimlarni olib, ko'cha-ko'yda ko'p advanced darajadagi strukturalar va g'oyalarni eshitishingiz va kinolarni ko'rganingiz sari sizning gapirishingiz va fikrlashingiz ham o'shanga moslashib, o'sib boravergan.
Ya'ni siz yuqori darajani o'zingiz kashf qilmagansiz. Aksincha, birovlarnikini ko'chirgansiz, amal qilgansiz va ko'tarilib borgansiz. Buni hech qachon unutmang. Ingliz tilida ham speakingni advanced darajaga ko'tarish uchun ham aynan mana shu ishni qaytarishingiz kerak. Idea generation va grammatik strukturalarni grammatik kitoblardan emas, badiiy kitoblardan, ilmiy kitoblardan yoki maqolalardan, podkast yoki siz YouTube'da sevib tomosha qiladigan kreatorlaringizdan olishingiz va o'rganishingiz kerak. Tushundingizmi nima deganimda? Bu narsani qilish mumkin, lekin muammo shundaki, bu yo'l deyarli tizimlashtirilmagan. Chunki bizni xotiramiz hamma narsani ham eslab qolmaydi. Bunga sabab esa odatda biz nazariy tarzda o'rganamiz, amaliy tarzda emas. Qanday qilib bu muammoni hal qilish mumkin degan savol tug'ilishi aniq. Qanday qilib bir vaqtning o'zida ham advanced strukturani o'rganish, ham idea generation qilish va shu orqali speakingni advanced darajaga chiqarish mumkin? ChatGPT yoki Gemini, qaysi biridan foydalanishingizga qarab, qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, o'shandan foydalanaverasiz. Va bu birinchi usul. Sizni qiziqtirgan biror bir mavzuni olasiz va sun'iy intellektdan o'sha mavzu doirasida yuqori akademik til darajasida 15 tadan 30 ta gap oralig'idagi nutq tuzib berishni aytasiz. Umuman siz xohlagan har qanday mavzuda va chiqqan natijani shunchaki olib yodlaysiz. 1 oy. Kamida 20 ta yodlangan javob va sizni speakingingiz avtomatik tarzda kamida 1 ballga o'sadi. Bunga sabab hech qanday afsona emas, aksincha miya 1 oy mobaynida takrorlangan advanced strukturalardan va lug'atdan iborat g'oyalar ichida suzib, cho'milib, ularga moslashib, fikrlashni boshlagani. Chunki til ongimizda emas, ong ostimizda faoliyat yuritadi. Bu haqida biz ingliz tilini 3-5 oy ichida 0 dan 6, 6,5 IELTS darajada o'rganish haqidagi rolikda aytgandik va bu birinchi usul edi. Ana endi ikkinchi usul. O'zingiz qiziqqan, o'zbek tilida ko'p o'ylaydigan va shu mavzu doirasida o'z fikr va dunyo qarashingizga ega bo'lgan biror mavzuni olasiz va uni ingliz tilida yoritishni boshlaysiz. Tabiiy ravishda mavzuni yoritar ekansiz, sizni lug'at boyligingiz ham, grammatik strukturalaringiz ham va chuqur va erkin fikrlash doirangizning torligi ham sizni cheklashni boshlaydi. E'tibor beringki, biz bu yerda g'oya yetishmovchiligi haqida gapirmayapmiz. Chunki o'zbek tilida agar sizga xuddi shu mavzu berilsa, siz to'qib osmondan ob bo'lsa ham yuqori darajada tizimli va tartib asosida mavzuni yoritib sayraysiz. Ya'ni g'oya miyangizda lim-molim. Sizni muammongiz shunchaki o'sha g'oyani ingliz tilida yoritib berishga sizning til boyligingizning yetishmasligi. Aynan shu sababdan ham speaking paytida g'oya kelmayapti deysiz-ku, lekin aslida til boyligi yetishmasligi natijasida hayajon bosib, g'oyani ham unutib qo'yasiz. Aynan shu muammodan qutulish uchun ham siz o'zbek tilida keladigan g'oyalaringizni bu metod orqali ingliz tilida erkin yetkazib berishni o'rganishingiz shart. Ya'ni bu g'oyalarni erkin va oson yoritib berish sizga xuddi dunyoni suv bossa o'rdakka ne g'am darajasida bo'lish kerak. Xohlagan mavzungizni qo'rqmasdan, tutilmasdan gapirishni o'rganishingiz shart. Bu metod sizga aynan o'sha qo'rquvni maydalab tashlashga yordam berib, o'zingizga ishonchingizni toshtirib yuboradi. Demak, mavzuni yoritish jarayonida bilmaydigan gaplaringizni sun'iy intellekt orqali tarjima qildirib, yodlab gapirib ketish bo'ladi. Tabiiy ravishda g'oya doirasida yodlangan gaplaringiz 1 kundan keyin sizni esingizdan chiqishni boshlaydi. Bu narsa bo'lmasligi uchun o'sha mavzularni har 2-3 kunda qaytadan yoritib gapirib yuraverasiz. Endi bular qanday mavzular deydigan bo'lsak, bular odatda biz o'zimiz bilan muhokama qiladigan yoki yaqinlarimiz bilan gaplashadigan mavzular. Din, siyosat, tarix, ilm-fan, avtomobil, qurilish, kino va hokazo. Xullas kalom, kim nimaga qiziqsa, kim nimalarni muhokama qilishni yoki ma'lum mavzu ustida fikr yuritishni yoqtirsa, ya'ni sizning xayolingizda aylanib yuradigan har qanday mavzuni aynan shu metod orqali yoritib, fikrlashni kengaytirishingiz va hayajon bosmay, tutilmay, ravon gapirishni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu usul yordamida praktika orqali xohlagan mavzungizda, xohlagan vaqtingiz o'zingizga ishonch bilan любой joyda ingliz tilida qitta xuddi jigaringiz bilan gaplashganda любой odam bilan gurung qilishingiz mumkin. Qolaversa imtihonda speakingdan yuqori ball olish bu faqat speakingni zo'r bo'lishi degani emas. Bu balki
o'zini o'zi boshqara olish ham. Bilsangiz kerak, hattoki inglizlarning o'zlari ham muloqot san'atini o'rgatadigan treninglarga qatnashadi. Bunga sabab ularning ingliz tilini bilmasliklari emas, omma oldida gapira olmasliklari yoki hayajon bosganda gapira olmasliklari. Siz zo'r gapirishni bilganingiz bilan hayajon bosib akillab qolsangiz, baribir balingiz past chiqishi mumkin. Shunday ekan, bu narsani ham inobatga olamiz. Bu usulda sun'iy intellektdan foydalanishning eng katta foydasi oddiy Google yoki Yandex Translate'dan farqli ravishda sun'iy intellekt haqiqiy inglizlar tabiiy gapiradigan gaplarni sizga chiqarib beradi. Ana endi 3-metod. Advanced darajadagi siz qiziqqan, yoqtirgan janrlardagi kitoblardan kichik matnlarni olib, ovozni chiqarib o'qish va yodlab gapirish. Qanday bo'lsa, shundayligicha. Ishonavering, bu metod. Ayniqsa agar siz rolga kirib bu narsani bajaradigan bo'lsangiz. Va shu bilan birga tabiiy ravishda shadowing. To'g'ri kelgan narsani emas, aynan siz qiziqqan, lekin advanced darajada bo'lgan podkastlar yoki kinofilmlardan kichik parchalarni olasiz va shadow qilasiz. Meni maslahatim ko'proq professorlarni yoki nutqi yaxshi rivojlangan odamlarni shadow qilsangiz, sizning nutqingiz ham ularnikidan ko'chiriladi. Endi bu narsa sizni ko'proq kimga o'xshab gapirishingizni xohlashingizga bog'liq. Asosiysi intonation, pronunciation degan narsalarga e'tibor beramiz. Chunki IELTS da bu narsalar inobatga olinadi. Va albatta paraphrase. Siz paraphrase qilishingiz kerak. Ya'ni yodlab shadow qilgandan so'ng albatta aytib bergan parchangizni paraphrase qilishni ham unutmasligingiz shart. Siz allaqachon B2 darajadasiz, bu esa siz uchun paraphrasing hech qanday muammo tug'dirmaydi degan. Agar haqiqatda B2 darajada bo'lsangiz. Bundan oldingi videomiz ham aynan o'sha shadowing metodi haqida bo'lganda, ko'rib bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Qarang, alohida yodlangan so'zlar bilan alohida qilib o'rganilgan grammatika o'z-o'zidan qo'shilib sizni advanced darajada gapirtirib yubormaydi. Bu narsani yaxshigina tushunib yetdingiz deb o'ylayman. Nazariy bilim shu paytgacha hech kimga foyda bermagan. Siz bu narsani o'zgartiraman deb xomtama ham bo'lib o'tirmang. Yuqori darajada ravon gapirish uchun yuqori darajada ingliz tilida erkin fikrlash kerak. Erkin fikrlash esa alohida grammatik strukturalar va alohida o'rganilgan maxsus so'zlardan kelmaydi. U amaliyotdan keladi. Amaliyot bo'lish uchun esa sizda namuna bo'lish kerak. O'sha namunaga qarab, undan ko'chirib, undan keyin o'zingiz ishlab chiqarishingiz mumkin. Atrofga bir nazar so'ng, bu dunyoni hisobga olmaganda hech narsa original emas. Siz va biz bilgan g'oyalarning va metodlarning hammasi tabiatdan va bir-birimizdan ko'chirilgan. Bu narsa ushbu simulyatsiya dunyoning Robbimiz tomonidan ayni kodiga yozilgan qonuniyat. Bu qonuniyatni biz o'zgartira olmaymiz. Ko'chiramiz, o'zlashtiramiz va o'zimiznikini ishlab chiqaramiz. Shunday ekan, birovdan ko'chirsam o'zimda shakllanarmikan degan bema'ni savolni miyadan mutlaq chiqarib tashlaymiz. Biz tayyor narsadan foydalanishimiz kerak. Ya'ni tayyor ideyani, fikrni ichidagi advanced strukturalari, lug'ati va iboralari bilan o'rganishimiz kerak. Yuqorida keltirilgan 3 ta metodning tagida aynan mana shu prinsip yotibdi. Bu xuddi boya aytganimdek, siz o'zbek tilida advanced darajada gapirishni tashqi dunyodan ko'chirib o'rganganingiz bilan bir xil. Bunda bizga sun'iy intellekt birinchi va ikkinchi metodlarda va podkast, kitob va kinofilmlar 3-metodda ko'rsatilgandek yordam beradi. Instrumentlar tayyor. Birovning gapini yodlab qaytarasiz, fikrlashni o'rganasiz, keyin bemalol o'zingizni fikringizni berishni boshlaysiz. Bu siz o'ylagandan ancha oson. Va albatta listening va reading qilishga ham juda ham katta e'tibor qaratamiz. Chunki yangi g'oyalar aynan shu ko'nikmalardan keladi. Ya'ni output bilan bir qatorda inputga ham katta e'tibor qaratishimiz kerak. To'g'ri, biz gapirishni kuchaytirmoqchimiz, lekin output, ya'ni gapirish faqatgina inputdangina keladi. Ya'ni biror narsa chiqishi uchun oldin nimadir kirish kerak-da. Agar tosh balandlikdan yumalamaganda edi, bizda hozir g'ildirak ixtirosi bo'lmagan bo'lardi. Tosh input, g'ildirak bizdan chiqqan output. Xullas, speakingni yaxshilashning yagona yo'li bu speaking qilish. Ingliz tilida advanced levelda erkin fikrlashning yagona yo'li ko'chirish, qaytarish va gapirib o'rganish. Lekin agar siz ba'zi sabablarga ko'ra umuman ingliz tilida gapirishni bilmasangiz yoki ingliz tilini o'zini bilmasangiz,
3-5 oy ichida 0 dan qanday qilib osongina minimum 6,5 IELTS yoki 0 B2 darajasiga chiqib olish to'g'risidagi videomizni boshdan oxirigacha e'tibor bilan ko'rib chiqishingiz mumkin. Albatta bu narsaning 100% iloji bor. Faqat sizdan yashashadi bu narsani. Kanalga joylangan oxirgi 5-6 ta videolarda aytilgan minimum 6,5 IELTS yoki 0 B2 darajaga chiqish uchun har bir ko'nikma birinchi kundan qanday rivojlantirilishi ipidan ignasigacha ko'rsatilgan. Ana endi buni agar xohlasangiz siz o'zingiz qilishingiz mumkin, xohlasangiz bizni kursimizga yozilib natijaga yana ham tezroq chiqishingiz mumkin. Mana qarang, oldingizda ikkita variant turibdi. Yoki til markazlariga borib bir necha yil va millionlab pulni havoga uchirish va shunda ham siz kutgan natijaga chiqa olmaslik. So'zlarimni tasdiqi va isboti sifatida atrofingizda o'sha markazlarga 1-2 yildan buyon borayotgan o'quvchilarga qarasangiz, tengdoshlaringiz, do'stlaringiz, yaqinlaringizga nima deyotganimni yaxshi tushunib olasiz. Yoki ikkinchi variant. Biz sizga taqdim etgan metodikalar asosida tuzib chiqqan intensiv kursimizga yozilib, birinchi haftaning o'zidayoq ingliz tilini aniq mavzu doirasida bemalol eshitib tushunishni va ingliz tilida bemalol gapirishni boshlash. 3-5 oy davom etadigan kursning birinchi oyining so'ngiga qadar aksariyat o'quvchilar til markazlarida 1 yilda ham chiqa olmaydigan natijaga biz bergan metodikalar va darslar orqali siz bor yo'g'i 1 oyda chiqishingiz mumkin. Sizga tayyor tizim va kerakli barcha darslar beriladi, mehnat qilsangiz bas. Kursga havolani video ostida qoldiraman. So with that being said, umid qilaman bugungi rolik siz uchun foydali bo'ldi. Bir-birimizdan uzoqda bo'lsak-da qalban birgamiz. Maqsadimiz ham bitta. Ingliz tilini tez va samarali o'rganib, kerakli natijaga chiqish va yuqori sertifikatlarni qo'lga kiritish. Va bu ishda meni vazifam sizga yordam berish. Umid qilamanki, bugun ham men sizga yordamim tegdi. Keyingi rolikda ko'rishguncha. Take care. Ciao.